Misr she'r bo'lib qog'ozga tushadi shoir o'kinchi. U yig'lab yozsa ham aytadi kulib, dunyo yolg'on ekan, umr o'tkinchi. Shu sabab aytayin u ahli farzand, ogoh bo'l, bu kayfu safo o'tkinchi. Qo'shiqni avjiga bo'lsin deb najot, o'tkangda to'ldirgan havo o'tkinchi. O ayol ko'rmadim egningda adras, sen kiygan ko'ylakni zari o'tkinchi. Shohona hayotda qilmagin havas, 5 kunlik dunyoda bari o'tkinchi. Go'zallik o'tkinchi, boylik amonat, hattoki shoirning o'lmog'i tabiiy. Bu ruhni ro'yoda birgina faqat ikki olam sohibi Alloh avvali. Allohimdan hammamizga shunaqa kunlarni nasib qilishini niyat qilamiz.